Ventilyator. Yani ki, yoz kelyapti O'zbekistonimizga hurmatli vatandoshlar, sizlarni issiqda nima dedi, damda qiynalib qolmasliklar uchun yordamchi. Bu esa do'stlar kraskani bankasi, ya'ni ki kraskalar. Balonni ko'rib turganlardek oddiy avtomashinani baloni. Bu tomonda do'stlar urvin, ya'ni ki shayton deyiladi ko'pchilik joyda do'stlar va kamera. Va qo'limdagi do'stlar nimaligini o'zlar juda yaxshi bilasiz. Hurmatli vatandoshlar, barchalarga assalomu alaykum deb Mahmudjon kanali xudo xohlasa xalqimiz uchun, vatanimiz uchun xizmatdan charchamaydigan bratilar inshaalloh do'stlar yangi videoda sizlar bilan ko'rishib turibmiz jigarlar. O'zlardan qolar gap yo'q, hurmatli vatandoshlar. Hozirgi kunda hamma bir-biriga yordam qilishni, yordam berishni do'stlar, bir-birini yaxshi yomon kunda as qotishni vaqt topolmaydi. Ya'niki bir-biriga yordam berish juda ham qiyin. Lekin Mahmudjon kanali sizlar uchun tinib tinchmagan Mahmudjon inshaalloh do'stlar navbatdagi yangi video xalqni foydasi uchun do'stlar chiqarishda davom etamiz. Albatta videomiz foydali bo'ladi do'stlar, shuning uchun barchalardan iltimos qilardim. Bitta-bitta do'stlar like bosib qo'ysanglar, kanalga obuna qo'ysanglar, Mahmudjon uchun haqiqiy motivatsiya bo'lardi. Va kommentariyaga zo'r qilib yozib qo'ylar. Men ham xuddi shunaqangi biznes qilib, O'zbekistonda ota-onamni barida maza qilib yashay deb albatta niyatib qo'ylar. Do'stlar, bugungi videoyimizda sizlarga O'zbekiston sharoitida sezon tanlamaydigan, fasl tanlamaydigan, joy tanlamaydigan kerak bo'lsa jigarlar biznes haqida gaplashamiz. Bu biznes orqali do'stlar bemalol 500 dollar, 1000 dollar, 1.5 ming dollar kerak bo'lsa topayotganlar bor do'stlar. Sezonda ishlab turib, odam ishlab turib do'stlar 50 ming dollar, 70 ming dollar topayotgan akalarimiz ham bor. Va bu biznes do'stlar, hozir sizlarga to'xtalib o'taman, O'zbekistonga yangi kirib kelgan biznes bo'lsa. Birinchi o'rinda odam o'ziga o'zi maqsad qo'yish kerak deganlar. Liboy narsada mana liboy narsani o'zini mutaxassis bo'ylar soqqani qisar bo'ladi do'stlar. Sartaroshlar bor birasar. Oddiy sartarosh do'stlar. Oddiy sartaroshlar kerak bo'lsa oyiga 10 ming dollar topayotgani bor do'stlar. Kerak bo'lsa Yevropada Moskvalarda ishlab yurgan bolalar bor, sartarosh bo'ldi mana. O'qituvchilar deydi-da, ko'pchilik o'qituvchini ham kerak bo'lsa 15 million oylik topayotgani bor do'stlar. Taksist deydi, to'g'rimi? Taksist. O'z ko'zim bilan ko'rganman. Bir oyda 20 million so'm kassa qilayotgan taksist akalarni ko'rganman jigarlar. Demoqchi bo'lganim, liboy sohada, sohani kasb to'rtolar yaxshi yomon yo'q, faqatgina o'zingizni sohangizda, o'zingizni kasbingizda mutaxassisi bo'lsangiz, do'stlar, kerak bo'lsa, ana dunyoni pulini topib borsangiz bo'ladi do'stlar. Mana blogerlar ko'p O'zbekistonda blogerlar. O'ylasizlarki hamma bir xil topadi desam, yo'q do'stlar. Mehnati ko'p qilganlar, o'zini mutaxassis bo'lganlar, o'zini ko'p ishlaganlar do'stlar hammadan ko'p pul topadi. Demoqchi bo'lganim, men sizlarga ishonaman, o'zimning qadrdonlarim, bu biznesimiz, ko'rib turgan biznesimiz hurmatli vatandoshlar 7 yoshdan 70 yoshgacha bemalol bajarsizlar bo'laveradi va 2 ta 3 ta odamni shunday yollab qo'ygan taqdirda, o'zingiz boshqish qilayotgan taqdirda ham bemalol bu biznesni qisar bo'ladi do'stlar. Hurmatli vatandoshlar, bugun biz Namanganga kelganmiz do'stlar. Kerak bo'lsa sizlardan yosh kichkina, kerak bo'lsa sizlardan ancha yosh do'stlar, tajribasi yo'q odamlar ham bu yerda soqqani qilib yotibdi. Va sizlar bilan hozir Islom akam bilan birgalikda biznes haqida tushuntirib o'taman jigarlar. Ko'rib turgan bo'lsangiz, mana shu xarobadan do'stlar, mana shu yerda mana xaroba turibdi, mana shu teplarni ko'rsatib qo'y, mana shu yerdan do'stlar kerak bo'lsa normalli soqqali bizneslar chiqib ketyapti. Imina sizlarim bular qatorida bo'lishlar uchun albatta videoni oxirigacha ko'ringlar jigarlarim. Hamda qora choy, ko'k choy damlab olamiz, telefonni qo'yib qo'yamiz jigarlar. Oilalar orasida bemalol ko'rsalar bo'laveradi. Xudo xohlasa ushbu biznesdan o'zim ham bu sezonda qilmasam bo'lmaydi jigarlar. Chunki ko'ryapmiz-da, bilyapmiz-da qancha odamlar pul topayotgan jigarlar. Allohga tavakkal qilib, riskavat qilib bemalol topsalar bo'laveradi do'stlar. Bu kamerani ko'ryapsizlar-a, soqqani bosgandan keyin kamerani bitta qo'yasizlar. Uyda nima deyishini hammasini ko'rib o'tiraverasiz jigarlarim. Hozir Islom akam bilan birgalikda xudo xohlasa sizlarga biznes haqida, ya'niki pema blok quyish sirlari qanaqa do'stlar, hammasini chiroyli qilib ko'rsataman. Shuning uchun yaqinroq o'tirib bittadan like bosib qo'yinglar. Islom aka, assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Tinchmisiz aka? Yaxshimiz sizlar. Hurmatli do'stlarim, sizlarga ushbu videoni boshlashdan oldin Islom akam haqida tanishtirib o'taman. Islom aka, xudo xohlasa mana bu yil 30 ga kirdingiz aka. Ha. 30 yoshga kirib, lekin do'stlar, bu biznes orqali xudoga shukr nechta akalarni O'zbekistonda o'zini uyida, o'zini sharoitida, ota-onasini bag'rida do'stlar, bola chaqasini yonida shu yerda soqqani qilishiga ancha katta hissa qo'shgan jigarlar. To'g'ri, birinchi o'rinda nasib, Alloh hamma yoqqa Alloh qodir do'stlar, hammaga Alloh biradi. Lekin birimizga birimizni sabab chiqib qo'yadi. Sabab chiqganda ham kimki harakat qilsagina sabab chiqiladi. Islom aka mana nechta-nechtasiga sabab chiqgan do'stlar, Islom aka ham boshida pena blok qo'ygan, kerak bo'lsa hozirgacha sexlari bor jigarlar. Hozir ham qo'yasiz aka, hozir ham qo'yadi. Yo'q, siz ko'rsatib qo'yamiz. Bo'ldi, gap yo'q. Agarda do'stlar sizlar ham murojaat qilsangiz, xudo xohlasa aka videoni boshingiz bilan bitirasan, kelishaveraylik Islom aka. Ha, bemalol. O'zidan qolar gap yo'q aka. Obunachilarimiz ham salkam 700 mingtaga qarab ketyapti aka. Demoqchi bo'lganim, ikkalamiz hozir video qilamiz aka. Videoga aytayotgan gapingiz, aytayotgan narxingiz, ko'rsatayotgan tovarlaringiz,
ertaga ham meni orqamdan birorta klient kelsa inshaalloh keladi aka. Klientlar kelib qolsa gapirgan gapingiz bir-biriga to'g'ri kelish kerak aka. Yo'q, 100% to'g'ri. 100% minus bo'lsa, birovni biro aldab, minus bo'lsa, zarari bo'lsa, zararigacha hammasini aytib o'tib ketamiz. Ad dushi, Mahmudjon kanal aldanman desa, chatki qilib sizga moshini qilib skidkalarini qilib berasiz. Bo'ladi. Hurmatli vatandoshlar, shuning uchun yaxshilab joylashib olinglar jigarlar. Bizi bitta maqsad chetga xorijga ishlagan chiqib ketayotgan birodarlarimizni o'zimizni mustaqil O'zbekistonimizni, o'zimizni mustaqil diyorimizda olib qolish mazza qilib. Bundan buyog'iga qaranglar mana. Gilosar ko'rsatib qo'y. Gilosar gullab yotib qolsa, ertagilar gilosar pishadi. O'zlaridan qolar gap yo'q. Rossiyaga borib 1000 dollar topgandan ko'ra mashina yurib turib 500 dollar, 800 dollar topinglar. Mazza qilib ishlaysizlar, to'g'rimi? Har kuni kelasizlar, bolachaqingiz bilan o'ynaysizlar. Ertagilar mevalar pishib qolib, mazza bo'lib qoladi. Demoqchi bo'lganim, jigarlar sizlardan iltimos videomizga like bosib boshqalarga jo'natib qo'yinglar do'stlar. Sabab cho'p qolishlari mumkin jigarlar va ushbu biznesni boshlanglar. Kelinglar, narxlarni chotki qilib beramiz. Sezon boshlandi jigarlar. Mana buni qoliblarni ham ko'rayotgan bo'lsangiz, mana do'stlar, Qoraqalpog'istonga jo'natoryapti. Mana shu bir sezon. Bir nima deydi? Optim narxlarda chotki qilib do'stlar jo'natoryapti. Shuning uchun bemalol murojaat qilinglar akalar. Bu masalan men sizlarga o'tirib qolgan biznesni o'tmay qolgan biznesni ko'rsatmayman. Do'stlar, bu yurib turgan biznes, yurib turgan, achmaydi, sasimaydi, srok godnosi ham o'tmaydi do'stlar, sinib ham ketmaydi. Oddiy-da, murakkab emas, bel og'rig'i bo'lmaydi do'stlar. Shuning uchun murojaat qilaveramiz. Islom aka, endi aka o'zingizdan qolar gap yo'q. Siz 100 marta ko'rayotganlar bor, 50 marta ko'rganlar bor va birinchi marta ko'rib turganlar bor-da aka. Shuning uchun imkon qadar hammasini noldan boshlaymiz aka. Videomiz mo'jiz 40 ming bo'lib ketadi, mo'jiz 1 soat bo'lib ketadi. Lekin ko'rayotgan odam maza qilish uchun penoblok nima o'zi, tarkibi nima o'zi, qanaqa quyiladi, hammasini tushuntirib berasiz. Kelishdingmi aka? Kameraga o'zim o'taman. Bo'lsa, boshladik. Aha. Mana endi hozir bir komplekt narsalarni tanishtiray. Aha. Hozirgi narxi to'xtang aka. Birinchi siz penoblok tanishtiring bizga. Nima o'zi bu penoblok degani? Mana shu narsa. Mana shu penoblok. Bu do'stlar ona sizlarga penoblok haqiqiy ko'rib turganlardek. Ustiga bitta chiqib bering, sinib ketmaydimi? Gap spot bilan bo'lsin. Yo'q, sinib ketmaydi, urib ham ko'raveramiz. Sinmaydi, urib ham ko'raveramiz, muammosi yo'q. Endi penoblokning tarkibi bir roshdan boshlansa, video cho'zilib ketib qolmaydimi? Yo'q, aka, naborot bizlar mazza qiladi shunaqa videoni. Birinchi narsa ketadiganimiz gips ketadi, sement pena. Eng ko'p ketadigan narsani gips. Aha. Gips misolchi har bitta viloyatda deyarli bor desa ham bo'ladi. 12 ta viloyatda hech bo'lmasa 8 tasida bor. Xo'p. Tarkibi gips ketadi, sement pena, sement bilasiz, chekka joylarda ham bor, hamma joyda problema emas sement. To'g'ri aka. A penasi ikkita narsadan bo'ladi, Mahmudjon. Birinchisi gel. Yo'q bila. Mana o'zi rasi ko'pchilik ko'rishgan. Buni birinchi marta ko'rganlar qiyomda bo'ladi lekin. Ayol yer. Olmani qiyommasmidi bu? Ajitki milla ham deydi. Suyurog'ini teri ham deydi, shunaqa narsa. Bir kilasidan 100 ta g'ishchikka yetadi bir kilasi. Bu Xitoy parashok. Bu Xitoy parashok. Bir qopi 1 million 100 ming so'm. 10 ming ta penoblok yetadi mana. Gap yo'q, gap siz. Bu ham sochi originali o'zimiz quyib ko'rganmiz, sinab ko'rganmiz 10300 ta chiqqan. Haligi berib turib, haligi 5000 ta, 3000 ta, 15000 ta ham deb o'rishyapti, lekin 10000tasi chiqadi bemalol. Suv sho'r bo'lmasa agar. Gap yo'q. A endi sement, pena, gips bo'ldi. Suv ketadi. Suv ketadi. Hamma joyda bor. To'g'ri. Bilasiz, suv problema emas. Keyin endi yana narsalar qanaqa bo'ladi? Hozir ham pena bo'lib qo'ysa bo'ladi bu apparat, ham tom soq qilsa bo'ladi. Ikki xil vazifa ham bajaradi. Ya'niki bitta apparat orqali ikkita biznesni siz bo'lasiz. Ha, lombos. Lombos tomga roy bosish. Uni ham videoda uzoq o'tsa bo'lib ketar, uni ham ko'rsatamiz. Bugun haligi 100% konkret video bo'ladi. Mana misol uchun nechta odam ko'rsa ham, nechta odam ko'rsa ham, ko'rmaganlar ham bor-da, qana bo'ladi, nima bo'ladi. Nechta, qanishna, qana qo'shlasiz, sichqon yedimi, yonib ketadimi, mana shunday narsalarga bugun 100% javob olishadi. Mana shu videoni ko'rsangiz oxirigacha, o'tkizib ko'rmaslik kerak. Keyin Mahmudjon, mana bir komplek narsalari. Xo'p, xo'p. Bu yerdan boshlayman, pena generator. Aha. O'zimizni kapron balondan qilingan. Aha. 3 ta qolib. Xo'p. 3 ta qolibim 60-30-20 razmerda, qoliblar rezbali, mana ochilib yopilishi ham ko'raveraman. Rezbali. Oldin ip bo'lardi bu ham, hozir rezba mana. Xolosa ipli udobni esa, mana bolt bo'shaydi, shuni ip olib turib, rezma olib turib, ip qolsa ham bo'laveradi. Tushunarli. Kimgadir u yoqadi, kimgadir bu. To'g'ri aka. Listlar uchun rossiyski deysiz, Mahmudjon. Lazada kesilgan mana. Lazada kesilgan, qo'lim bunday qilsa ham kesmaydi mana. Gap yo'q. Keyin deganlar ham cho'tki, 5 yildan beri bitta svarchi yasa edi, hozircha danga jalba tushgan yo'q. Misol uchun men qolib deganlar qochib ketdi deyilmaydi, hamma deganlar shu qolibdi. To'g'ri. Chunki haligi unsi bunisi yasatmaymiz.
Dişe kütüşerdi klientler. Aşı o laboyon türüp de olsun. Aşı video tüyendik. Sıraz bir kampıda çıkarıp oramız. Video ya için 15 bin türüp türüyle akıya dedim. Sezon değil mi? Üçte kalıp oladı. Latok kalonla. Latok ne mi? Dese. Latok maşınlarsa oladı bana. Latok. Sesime poğuz. Bino bitkenden ekeyim. Onunla olmadı. Opturum onsu koyuladı. Koyup durup bino bitkenden. Koyup durup alma turu taşap durup. Sesine poğuz kula apalakçı vazifasını bacaradı. Yavaştan sım tokup yetin üşe betin üşe almadı. Şunu koyuladı. Almanın aşağıda bitonu şunu kuvarlı uğradı. Bu da ne? Latok kalonlarına koş verildi. Kalonlarsa ona yigime yigime teşeği var. Onun hapkili şartmaz ona. Merhabalar. Ona. Yigime yigime teşeği. Uyuyu burçaylaya koyuladı. Onun da yani hudda almatora taşlanadı. Kalonla vazifasını bacaradı. Onun yani apalakçı yok. Toku bayağı hinal oturmaydı. Tahta olup bununla sakın mı kokku bir oturmaydı. Üçte kalıp. Hoklasa kalıp üçüncüsünü yarım periyotika kıber desem. Sonra üçüncüsünü yarım periyotika kıberledi. Aşında latu kalonla bitti. İkide üçüncü razmestanda turuncu razma periyotika. Tur kılığız çıkardı. Tur kılığız çıkardı. Çınarlı. Yani kompresör mikser. Bana mikser bana yenge telefonlardan turup da kompresör. Kompresörüm 50 ihtiyali. Benim ola üçtemez mi? Beşte kalıp olsam yetkiz bir aradı. Yeni basın olmuş. Hamara içinde pluzatörleri var. Hama yok. Yenge karopki. Tunalli. Endi bir komplektda buni ko'rsatdik. Endi bunisini ham ko'rsatamiz. Hozir yevro qolib, trendda qolib, misol uchun hozir rasa ko'pchilik, ay yevro qolib qana bo'ladi? Mana shunaqa mo'l qolibdan quyganmiz yo o'zgartirib ko'raylik deganlarga bir komplekt narsalar bor. Yevro qolibiga ham xuddi shunaqa. Misol uchun mana kompressor, mikser, rastor bochka, pena generator, latok kolonna bonusi koş veriladi 12 de pena. Nimasiga koş veriladi? Bonusiga koş veriladi. Narx qancha buni hozir shu turishi? Narx shu turishi 150 ming 200 ming atrofida. 200 ming sizlarga bonusi bilan jiganlar. Mingtagacha yana Mahmudjon desa yo'l uzoq yaqinga qarab aytilgan narxdan ham chipchi o'tib beriladi. Endi yevro qolibi ham shoshilmay tushuntiradigan bo'lsam, qarab turing. Mana Chanel'li ikki tarafga ochiladi. Görüyorsunuz değil mi? Bir, iki, üçte şanları koyuluyor. Taylar rezinki hem kop koyuluyor. Nari kalıp ya 9 metre profil gitken bursa bunun 19 metre profil gitken. Taygide hem profil var. Her bir tanesi profil koyup bana okuması için geri metkeden sürüp koyuluyor. Yonda rezbaları hem iplemez rezbali. Yani ki bu ançayla bakuat eken. Ançayla bakuat. Euro kalıp burası. Uğrama kena İslam'a ki onu. 130 kere. Taygini hem körün. Ben taygilerde hem her bir tersi ki Ali'ye şunu lıbocaya koyup durup kuysa bolu uğrattı. Hani tek kısa bolu şartmaz yok. Turp boğa isteyen şaka bolu şartmaz. Gözü oyağları hem bol bana. Taygini hem bak batık koyuluyor. Yani. Kürsat dizi her bir tersin taygini. Kürsattım kürsattım hake bana. Bana. Bana dostlar. Bu yoro kolu. Yoro kolu. Bu adli diyen bitti kürsatın hake hani. O zaman ki maşın gözü 130 kilo. Ha 130 kilo. Yapıyor. Kargo diyen çıkaramız da dolar ediyen sababı Kozakistan, Kırgızistan. Tojikistonlar ham o'lyapti yaptı. Misol uchun kelyapti, ko'rish yaptı. Bir haftada hech bo'lmasa 2 ta, 3 ta apparat qo'shni davlatlarga ham sotyapmiz. Dollar deyishimiz sababi shu dollarga. Chunki biz ham listlari dollarga beramiz. Tag tekis mana oddiy ko'raveradi. Bu necha kilo bu? 70 kilo. Yo'q, bu 87 kilo. Kargo yo'q, tarozi tortiladi-da. Lekin tagi ham, yoni ham hammasi 3 listdan qilingan. Profillari ham qalin. Ko'raveradi. Bunu ya bana okuması için çaspaylar hem o taygaca koyuluyor ya. Şimdi... Glavnisi şimdi o yanada mazakalı bir şey taşkırıyor doğru mu? Rast şunca pulu sarfı geldin. Bunu ya bunu ya olsa mazakalı bir şey taşkırıyor. Sıvarşıyla mutakhasiz. Şunu alıyor ki yapıyor. Şimdi Mahmudjon narhını hem ait oraya. Kanyaş ne ait ya? Narhını aitsem. Ali ki... Mesela bu hama harfati yaptı da. Bu adı ya ne ait ya? Ait ya ki. 1000 dolarımız 900 dolardan Özbekistan boyu dastaf ki. 950 dolardan. Vodiydagilar chi? Vodiydagilar. Vodiydagilar. Yaqinroq. Yaqinroq telefon qilish bo'lsa unga qarab aytamiz. Maslahat qilamiz. Ha, men hozir palonchi narx aytsam, Qoraqalpog'dan telefon qilish uchun Xorazm viloyati, Surxondaryo, Qashqadaryo, Bobo faqat vodiydan emas, obunachi, to'g'rimi? To'g'ri. Qo'shni davlatlardan ham bor-da. Ashinga yaqin uzoqga qarab jichapchi o'tib beriladi. Gapi. Hali qattiqlik qutira olmaydi. Gap so'zi. Lekin aka, maqsad endi rost shuni orqasidan tirikchilik bo'lgandan keyin chiroyli qilib obunachilarga o'z bilasiz. Hozir bahor aka, yillik narxini cho'tki qilib berasiz, sizga kelishtirib, to'g'rimi? Bitta klientingiz bor. Mana shu obunachilar ichida, qaysidir sexda pena bilan quyib yuribdi.
Ali yetkiz olma yaptı, başa kılama yaptı. Bir kampıla gittim, aşı kastır obunlar çizgi, rastan hem Ali gez. Pulunu onun bunu yokulup, mesela açım 500 dolar, 600 dolar, 700 dolar topla etken bu işim için. Şara o tıkayın rağ olsa, özüm Allah'a da sıkı kıp çıkıttı, rastan peynir bile koyup yürüp ben, Allah'a da özüm sıkı kılaman diyen klientizgi, bittesiye 5 fayda veremek. Mahmud faydası yok. Yok, fayda koymayayım. Faydası yok. Çünkü günlüğe bitti kitap para satamız. Adamdan yaşlıyım kolaydı. Yani şunu aga. Bittesi yaşlanan hafta kadar. Olası bununla, olası bununla. Yapıyor. Rostan ama dedi ne kadar yetkiz olma etken bu sebep. Ben de kareyim. Bir komplekti içi de bitti ikide uçta kalıp. Bir de pulizatör, kompresör, beni girenatör ve buçke. Hakin. Buçke. Buçke ne kadar? Misal için yok. Ben buçke de kuysayan bular iki kişi. Udobni, narkin yakara gendi de. Bunu da kuysayan bular. Bunu ki bana, yani bunu kulay tarafım da hepkelersiz de rast okuyan hakin. Türk şiş, osan, antarış. Lekin, bunda kıyın tarafı var. Ama yips dursa, yipsini kütarım onu tökş kıyın. Balant da. Lekin, rast doğru antarış osan. Bunu ki misal için kalıp kalıp hepkip durup. Kalıp kalıp hepkip durup. Şimdi, kuyuru oruç gibi. İki kuyuru. Eğer bu manu iki kişi kötüler yani ağır dese, ağır dese. Adam sonra bakır dağımı, bronlası dağımı kuvallı uğrar. İki de yaptıysa yengilereydi Mahmutcuğum. Söz yok ki. Şimdi Mahmutcuğum karab durun. Hala ki yani kürekede bu ne mi? Akıp getirdi, çöküp getirdi, kol bozsa kirardı, kellesi bırırsa teş çıkarırken, yakışmasayken de etkilerim vardı. Şimdi maşını yok kürçetemiz. Ben maşını benim oğlu video normal olsun. Bana üşüyeyim bana. Göreyim bana. Bana dostum. Şimdi yokuşa tenkili yaptı mı bari? Haa dağışır. O ozlar tenkille bir atı. Şimdi maşını yok almış hazır. Bazı kuval tok olaydı, pavuzak durun da. Dostlar, kettik bana korup durganlarda hazırsızlarga yok korsatamız. Kani yonadım, yonmuyedim degenlerge. Fakat o yüzden yaktı öt böyle yani. Video olayken kendi bilmiyor, elirte geli. Hakikaten ama. Bu... Korktuk o yüzden mi? Korkma aslında ne? Ha dostlar. Her şey sana sen kendi ama. Körüp durganlarda. Yonu bir atıştı. Bu yontur olsun Mahmutcuğum. Aha. Valla şimdi bu ayke bana hazır. Oğlan oluşken yine koşunca kalıp geçirken de. Yapıyor, yapıyor, yapıyor. Yani korumda. Mikrofonu verin şimdi. Mikrofonunu. Oğlan oluşken. Hakan ismi izleme size salam. Samandar. Samandar hakan neçinci yıl sakin? 2000 yılım hakan. 2000 yıl. Yapıyor. Ben bu blog aparat top ki yankı ettiniz. Hakan ne yapıyor? Şimdi siz bütün halk görü yaptı ki. Rostan, şunu orkastan, sokka kısa buladı ki. Buladı, albatta. Albatta. Buladı ki, neç pul yendi bir ırtıcı dar olmadınız. Bir oyda neç pul top yapsa ki? Şimdi işleşiz ki karab, halatıya karab. Narman dar olmadı kısa buladı. 700 dolar top astı mı? Beyim ala. Beyim ala ala. Yaş hareket kısa 1000 tip astı yan bulur. 1000. 1000. 800. Hareket ki yan bulur da Mahmutcuğum. Doğru hake. Yan geç olan yavaru. Aha. Bir de çöntezi okturup 5000 tane pul verseysem. Çok büyük bu sayıda, başın 20 lira benim hapsanda edip dengesi alakalı. Doğru, doğru. Doğru mu? Doğru. Peki mihnet kıyam bağlı. Bağlı, bağlı. Samandar herkes kıyırdan sakin. Yani korkun naman, naman. Yani korkun naman genden dostlar bana. Bu hakkımız o şey, ooo. Hala gidelim hadi de. 100 bin haridordan bitti ise koru kolpokka birileri bana Kozakistan'a da yaptı çıkaylar. Yani körtürken de gongani oldu. Oğlum dostum Ahmet. Oğuz yani ucu yine başka komplekte olan ki geldiniz. İkinci. Yapıyor ki işlerge olmadı. Hayır, sağ olun. Vatandaşlar gene medeyimiz yendi bu hakkı. Olina, olina, foydalanina, soqqani qilina deymizda. Hurmatli vatandoshlar, yana bitta narsa, qariyalar uspet qilmayapti, boru. Agar bu biznes yurmaydigan bo'lganda, merda qolib taxlanib yotgan bo'lar. Hozir mana akamiz mash qolibdi, egalari jiganlar kutib turibdi, qachon reklama bo'lishar ekan, keyin ketamiz jiganlar. Shuning uchun albatta videoga like bosib qo'yinglar, harakat qilinglar do'stlar. Kelinglar, mana buni ham hozir 10 tar bor edi dedim o'rtoqlar. Mikserda kısası, kullanız dostlar bana. Soba kemizleri. Hakemiz bana tayyor, tacribadan otukken çötkü yüken de yaptı. Telefon klası. Ver onu hakem. Mahmutcan indi. Ben yondu, gördüz. Aha, aha. Bana kemeyim vardı hiç kança. Aha, aha, aha. Gördüz de. Hop. Bana, baron bostayım kirmeydi. Sizge maşına çıkı yaptı mı? Ha? Ha? Maşına katlık şey yaptı. İndi karayın. Sınır kitlerdi, barıma bostayım kirmeyi yaptı. Bana urup görüldük. Vurayım, vurayım, vurayım. Ne işte uda da sınarken? Vurayım, vurayım, vurayım. Kattı buraya mı sekin mi? Ha, vurayım, bar küçüğüz ben oraya. Bir, iki, üç. Bana dostlar,
Böyle turganlardı. Endi brokerler sözü yüz bunu ağır vurmaydı dostlar. Ya tankta yürümeydi. Özlerden kolları yapıyor. Benim oğlum. Gazını basın minnip götür. Lekin haligi nomi tas tas urulmadı gördüler. Bor kuchiz bilan. Ha, bor kuch bilan urdi. Lekin qurmaganda yaxshi. Lekin qurusa ham sinishi mumkin edi. Bu tarafni olmayman. Lekin effekti yaxshida. Chunki gazab ursang ham sinadi bunaqa. Hurmatli do'stlar, mana Samandar akani o'zi aytyapti. 24 yoshli akamiz $700, $1000 oyga topayapman ukam deyapti. Endi bu aka hozir yosh qoni qaynagan. Jo'ralarim ham uya bu yoq, lamasa ham masaqil top ekan. Lekin uylangan hali bola chaqa boqaman deydigan akalarimiz olsa bemol do'sa soqqani qisar bo'lavlar. Shaharlarga chiqinglar, qishloqlarga chiqinglar, polni bu yoq pena blogdan bo'lib ketdi jigarlar. Hech kim pishig'ish xomg'ish demayapti do'stlar. Ham tez ko'tariladi, ham baquvvat, ham utuplitr vazifasini bajaradi. Murojaat qilaverasizlar. Nima deymiz endi aka, videoyimiz oxirida jigarlarga. Ha, endi videoning oxirida jigarlarga qo'rqmay, ikkilanmay. Aha. Qilaverish kerak. To'g'ri. Qo'rqqan odam qo'rqib yotaveradi-da, qachon bo'ladi, olma pesh og'zini tushirib o'tiraveradi. $8-9 atrofida bo'lyapti. Haliga $5000-$6000 tiqib qo'yib, ertaga nima bo'lar ekan deydigan narsa emas. Pena blok, tom soq qisa bo'laveradi. O'zimiz ham guruhimiz tom soqda hozir Andijonda marhamatda, sizlar tarafda. Yo'qishyapti, ha. Demak, risk qilsa bo'laveradi. Bugunda ham do'stlar, bu yo'q narsa emas keda. Mana odamlar o'zi aytyapti-yu, yurib turgan biznes aka, bemo qilsa bo'ladi. Faqat sizlardan bitta iltimos, buni olganlardan keyin jigarlar albatta sifatiga, kachisvasiga do'stlar e'tibor qaratinglar. Chunki masalan, mana bitta nimadan o'zi aytdi aka, bitta qopdan nechta chiqardingiz? 1000 ta chiqardingiz, 10000 ta, 100000 ta, necha qancha chiqardingiz aka? 10000 ta chiqadi. 10000 ta chiqsa do'stlar, sizlar ko'proq foyda qiling deb bundan 15 ming ta chiqarishga harakat qilmanglar aka, 11 ming ta chiqarishga ham harakat qilmanglar. Boshda jigarlar 7000 ta, 10000 ta chiqaringlar mashinadan mana bir qopdan. U yog'ini o'sha klient tortaveradi siz akalar. Konkurensiya ko'p bo'lgan taqdirda to'g'ri sizgina kelib, va mana ishi zo'r ekan, baribir ishi zo'r, sifatini olamiz deb shuni olib ketadi. To'g'rimi sizlar aka? Ha, shunaqa. Bo'laveradi. Hurmatli vatandoshlar, bemalol bo'lmasa mana qilayda Mahmudjon. Aha. Bo'lmasa tom sovog'i ham bir ko'rsataylik. Bo'ldi. Gapiyo. Haligi borib ko'rishsin. Aha. Qanaqa tayyorlanadi, ustiga chiqib ko'rsin. Ba'zilar qaysi telefon qilishyapti, ma'lumot so'rayapti. Bo'ldi, ketdik. Dasturi nimadan? Quyish qiyinmi, osonmi? Necha yil turadi? Ashunaqalarni bir ko'rsatib qo'yamiz. Lekin bittadan like bosib qo'yishsin. Chunki ona chet davlatlar obunachi ham tez ko'payar ekan. Nima ham tez ko'payar. Chunki ko'paygan sababi videolar rekka chiqqan sababi. Bittasi tirjab qo'ysang, birini padisha qilgani bosib qo'yar ekan-da like. To'g'rimi? Asosiysi aka, $1.5000 odamlar telefon olib, tushirib qo'yib, shunaqa bo'lyapti, to'g'rimi? Qiziga $1.5000 telefon beryapsiz. Bu butun boshi oilani boqadi jigarlar, mas'uliyat his qilinglar akaxonlarim. Mahmudjon, yana bir narsa bor. O'zim aka-uka qo'yaman, uyimga qo'yaman, 2000 ta, 3000 ta olaman deganlarga bo'lyapti-da, misol uchun. Mana bitta donasi yarim kilo sement ketgan. Aha, aha. Bitta donasi 2 kilodan, 2.5 kilodan, borani 3 kilodan sement qo'shib turib, qisa ham bo'ladi. Mashinadan ko'ra 3 barobar baquvvat bo'ladi. Aha. Mol qolib qolib tashlanadi-da, mol qolib qolishadi. 2 ta komplekt bo'ladi mana. Hamma yo'q bo'ladi, qolib 2 ta bo'ladi. $800 emas. $700 qilib beriladi. Ikkita qo'l bilan $700 qilib beriladi. Gap yo'q. Ashunaqa. Keyin yoki kimdir uyda kompressori bor, mikseri bor-da, bekar yotibdi. O'zimda kompressor, mikser bor, ashuni ayirib tashla deb turib, $850, $150 ayirib tashlasak, uchta qolib $700 bor. Endi qarang, qarang aka, sindirishga qarang. Mana shu videoda ko'radi, xudo xohlasa, bu ham aka topda bo'ladi, trendda bo'ladi. Shu paytgacha obunachilar xudo xohlasa poddershka qilyapti aka. Ha, yo'q, ko'ryapman. O'z ko'rib turibsiz aka. Obunachilaringiz juda normal ekan. Hozir vodiy bo'ylab eng yaxshi prosmotr sizda bo'lyapti, to'g'risi. Ha. O'zbekistondan. Xullas, hurmatli vatandoshlar, hozir demoqchi bo'lganim, o'zingizdan bilasiz, gap yo'q aka. Men ham shu obunachilarni orqasidan tirikchilik qilyapman. Ular poddeshka qilyapti. To'g'ri, Alloh beryapti, lekin ular sababchi bo'lyapti. Bu obunachi ko'rib turgan akalarimiz bari o'zimga o'xshagan qiynalgan, noldan chiqqan akalarda. Biz ham shunaqa qilyapmiz. Mana siz ham shunaqa. O'zi bo'lasiz siz aka, to'g'rimi? Bu ham o'zing emas. Mana shuna deganda, u ham xomit bilaman. Demoqchi bo'lganim, qarang. Uchtasi, to'rtta qo'shni bir bo'lib, Islom aka, biz boramiz. To'rt komplekt sirasi sizdan olamiz. Aka, mana erkak bo'lib lars qiling. Nech full skidga qilib berasiz? Qilib beraman. Nech yo'q, siz ayting aka, qilib beraman demang. Yo'q, endi mana qarang-da, Mahmudjon. O'zidan qolar gap yo'q aka. Ayting bir konkretni, nech fulldan qilib beraman deysiz aka? 750 qadar beraman. O'zlar kelib, gap ketdimi? Lavslar. $750 tur kishi kelsa, turlasiga shu narxdan qilib berasiz. O'zlar kelib, ketishaveradi. Shunda qo'yadigan seximiz bor, keladi, bir kun o'rganib ketaveradi. Agar qo'yishini tushunib, yo o'rgana olmasa, yo apparatlar yoqmasa,
Yo to'g'ri kelmasam, bir kun vodiyga mehmon bo'lib ketaveradi. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston dastavga bor. Hurmatli vatandoshlar, mana xudo xolasi skidkalar bilan ko'rib turganlardek, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston ham yoqa dastavkalari bor do'stlar. Esiz uchun murojaat qilasizlar, mana mana shu yerda jigarlar. Eng asosiysi jigarlar, sizlar bu ishni tushunmagan taqdiringlarda ham Islom akani shaxsan o'zlari chotki qilib sizlarga 0 dan 100 gacha, ipidan ignasigacha o'rgatib qo'yadi. U yerdan ko'ngilni to'q qilinglar. Yana bitta narsa bor. Kimlar apparat olgan, tushunmayapti. G'ishi yumshoq chiqyapti yoki bir narsalar tushunmayapti. Bemalol telefon qilsang, ekranda nomerlar shuni, aka, mana shunaqa bo'lyapti desam, bepulni maslahat beriladi. Tushunali. Apparatni mendan oldimi, sizdan oldimi farqi yo'q. Farqi yo'q. Do'stlar, tekin maslahatdan beriladi, murojaat qilaverasiz. Bo'lmasa biz ketaylik, uni tom sovg'ida ham ko'rsatsak, ikkinchi biznes ham soqqa kutyapti deganlar, boraylik-chi nima gap demas o'ziga. 4 metr. Mana birinchi qilinadigan narsa suv. 40 litr, 50 litr suv quyib oldik mana. Noldan tushuntiramiz dedik-ku. Noldan suv bor xolos. Yipis 35 kg. Hop, 2 kvadrat. Jo. 35 kg gips solinadi. Hop, keyin gips qopini aralashtirib o'riladi, to'k o'riladi, mikser o'riladi. 10 sekund aralashtiradi mana. Bo'ldi, tayyor o'zi. Keyin qo'shiladi. Keyin ham tabga qarab qo'shilaveradi. Tushunali. 70 litr suv bochka bor. Aslında to'la qo'shsa bo'ladi. Biz endi o'zini arendir qilib qo'shyapmiz. Chunki suv yurgan odammiz. Qo'shore. Arası mikro. Bu oldu. Tayyor bana. Rastı. Bitti. Bu oldu. Rastor tayyor. Şunu antara koydu oraya bana. Profesör, iki kol koyacağımız 5 cm'dir. Mana dostlar, tomga lom bos yoki da loy bosish sirlari fosh bo'ladi deganlar, arzon narxlarda. Shu biznesni ham bemalol qilib soqqani qilsanglar bo'ladi akalarim. Gap yo'q. Bu qanchada bitadi endi? Qotadi. 10 minutda qotadi. 10 minutda tayyor bo'ladi. Ha. O chekkalarga suv qo'yildi. Do'stlar, 2 kvadrat pishdi. Ko'rib turganlardek chatki. Amujon 2 kvadratga 5 minutdan vaqt yetmadi hozir. To'g'ri. Hisoblab chiqdi. Qarang aka, hozir yo'q uchun shuni biz ham uyga kelib, molxonamgami, uyimgami bosib bering desa boraveramizmi aka, xudo xolasa? Ha, hozir o'zi bitta guruhimiz marhamatda ishlashyapti. Marhamatda Andijon marhamatda ishlashyapti. Mashinani qo'yish. Nechi puldan qo'yib beryapsiz metr kvadrat? 35 mingdan vodiy bo'ylab hamma yo'q ichida uy egasi to'kma suvga sharoit qilib bersa bo'ldi. To'k bilan suvga sharoit qilib berasizlar. 1 kvadrat metr do'stlar 35 ming so'mdan narxlarini kelishilgan holatda qilib beramiz. Oyog'iz tagidagi 1 soat oldin qo'yilgan. Aha. 1 soat oldin. Mana 3 kishi turibmiz do'stlar, ko'rsatib qo'y, hech qanaqa yorilgani yo'q. Bular qurimagan, 1 soat oldin qo'yilgan. Lekin odam ursa bo'laveradi. Mana 8 yil. Mana do'stlar. Loy suvoq bo'lgan. Aha. Hozir o'zimizni qishloq va akamizga loy suvoq qilganda bu yoq. Ha. Yorilib ketyapti, yoqmayapti degan uchun bu yaxshi bo'ldimi? Ustdan davob kelyapsiz. Yaxshimi? Yoqdimi? Yoqyaptimi o'zingiz ish qilib? Nima deysiz endi vatandoshlarimizga? Keyin shuni maslahat berasizmi, men bermaysizmi? Gapiringiz. Beraman. Berasizmi, chotkimi? Zo'r-zo'r. Bog'lasa do'stlar, mana akamiz o'zlari qildirayotgan, yorilib ketyapti, shuning uchun ich chiqmasdan kelib shundan qildiraman deb zakaz berdim. Loyiga kimidir eski loy suvog'i bor, oldin qilingan, yorilib ketgan, bo'linib ketgan yoki uqalanib ketganlar bo'lsa, loy suvog'i ustidan qilib beraveradi. Kvadrat 35 mingdan ekranda nomerlar qilsanglar, tom suvoq xizmatimiz ham bor o'zimiz. Brigadamiz bor, bora qilib beriladi. O'zi vodiy bo'lib 35 ming. O'zbekiston bo'ylab ham bor. Adresga qarab kelishiladi u yer. Misol uchun Buxoro, Samarqanddan telefon qilsa, Qashqadaryodan telefon qilsa kelishlaveradi. Lekin hozir mana shu 10 minutda bunda ham odam yursa bo'laveradi. Rastori bilib oldinglar, hozir yana aytaman, gaplar qolib ketyapti. Rastori gips ketadi, sement pena ketadi. Penasini ko'rdinglar. Gips ham oddiy.
Kimdir aytadi, "Ö" deydi, "bu" deydi, "havo o'tmaydi, yorilib ketadi, sinib ketasi, chiqolmaydi" deydi. Anaqa narsa emas bu. Kimikat narsa aralashmagan. Mana uyga ham misol uchun patologga gipsokarton qo'yiladi. Bilasiz? Ha, bilaman. Issiq bo'lish uchun. Birinchidan, gipsokarton. Ash gipsokartonni 5 cm, 6 cm'lik qog'oz yo'q, xolos. Gipsokartonni tursa, ash orqa tarafda reka hech qachon chirib ketmagan, shubhatgacha. Bu ham xuddi shunaqa. Yana ekranda nomerli telefon qilib, batafsil tushuntirib qo'yaramiz. Hozir 3 minut pauza qilsangiz, 3 minutdan keyin soatga qarab shunda ochamiz, odam yuraveradi. Gap yo'q. Iloji o'zidan qildiryapmiz. Shuni qarang, yorilib ketdi. O'tgan yil qilgan, avgust oyida qarang. Yorilib ketyapti. Issiq ushlash kerak-da. 1000 parvo yoqsangiz ham isimasa tomdan qarang. Nechta yuqurdik, bo'lmadi bu. Mashinaga oxiri to'xtadik shu mavzuda. Tushunali aka, tavsiya qilamiz deganlar. Mashina tavsiya qilamiz hammaga. Bo'ldimi? Bo'ldi, uji tayyor bo'ldi. Bosing. Do'stlarimga kechirib, uji tayyor uji, bosman bo'lishdi. Mo'n qayer do'stlar? 3 minut emas, 5 minut emas, qisqa muddat ichida bemol tayyor bo'ldi jigarlar. Bu endi tagi ham zo'r ekan-da siz. Ha, krasovka ham tagi ham anaqa. Firmingda aka biladiz. Xullas, do'stlar, mana ko'rib turibsizlar. Ko'rishdi, o'rganishdi, shunaqa narsa, apparatlar, tom sovuq o'zining 350 dollar qilib beramiz, generator, kompressor, mikser, rasorovochka bo'ladi. Vodiy bo'ladi 35 mingdan qilib beriladi tom sovuq xizmatini. Qalinligi 5 cm bo'linadi. Ekranda nomer telefon qilsa, uyiga to'kilgan sharoit, suvga sharoit qilib beriladi. Ha. Ketyapti uje, gapiravering aka. Qayta ketdi. Necha sekund qolib ketgan ekan? Nima deyotgan ekan? Joyidan gapiravering. Vodiy bo'yida xizmat ko'rsatamiz degandan keyin gapiravering. Vodiy bo'yida nima bemalol xizmat ko'rsatasiz? Vodiy bo'yida 35 mingdan kvadrat. Uyiga to'kilgan suvga sharoit qilib beradi. Qolgan narsalarni o'zimiz olib borib, mashinaga quyib kelamiz. Xizmat ham ichida, materiallari ham ichida. Gap yo'q. Aka, xudo xolasa Mahmudjon kanaldan, Aliyus kanaldan deb chiqsa aka, tomga loy bosish xizmatini ham arzon va kompleksini ham arzon orta qilib berasiz. Qilib beramiz. Shotchi qilib beramiz. Mayli, bo'lmasa ko'p gapirmanglar. O'z videoz olib, bitta like bosib, podesha qilib pastlar. Tushunmagan joy telefon qilib so'rayapsizlar, bemalol. 24 soat. Hurmatli vatandoshlar, o'zlaridan qolar gap yo'q. Hozirgi kunda O'zbekistonda bizneslar juda ham ko'p. Sizlarga eng sodda, bemalol bu biznesni to'g'risi ayol kishi ham qilib qo'ysa bo'ladi. Nimaga deylar? Chunki shunday kompleks sotib olasizlar jigarlar. Ikkita bolani maktab o'quvchisini bundan buyog'i yo'q, maktab o'quvchisini bitta tashlab qo'yasiz, qarsillatib do'stlar pulni qilaveradi. Siz opajon yuraverasiz ko'chada mazza qilib, salonlarga borib. Shuning uchun bemalol opalar, akalar, tog'alar, liboy maktab o'quvchilari ham olib soqqani qilsa bo'ladi do'stlar. O'zlar yotib qilar, sizlar bilan Mahmudjon kanali, Ali Us kanali hamda Islom akam bo'ldi. Xudo xolasa Islom aka chotga qilib berasiz aka narxini. Tinch bo'ling. Xursand bo'ladi. Ha, dushi. Like bosib kanalga obuna bo'linglar.